Hurmatli vatandaşlar, Mahmudjon kanalının kadirli obunachilari. Dostlar, xudo xolasa sizler bilan mana yangi videoda ko'rishtirib biz. Bu videomuz ham xudo xolasa boshqa videolardan farq qilmaydigan darajada xalqqa manfaatli, foydali video bo'ladi. Shuning uchun yaxshilab joylashinglar. Videoni boshidan bitta-bitta like'ni bosib qo'yinglar va kommentariyaga yozib qo'yinglar do'stlar. Xudo xolasa bundan buyog'i do'stlar ishlar boshlanyapti. Hamma joyda dvijeniya ko'payveradi. Hamma harakatni boshlaydi. Quyosh yiltilladi uje odamlar harakatda. Biz ham xudo xolasa foydali videolarni chiqarishdamiz. Sizler bilan o'tgan safar bitta video chiqargandik, ko'pchilik ko'rdi, 60 mingga yaqin ko'rdi o'rtoqlar va ko'pchilik savollar tug'di. Qanaqa bo'ladi? Yana ham xuddi shunaqa savollarga oydinlik kiritish uchun do'stlar, akamiz bilan birgalikda bugun xudo xolasa o'sha stabilizatorlar, ya'ni o'sha tokni ko'paytirib beradigan va ozaytirib beradi, aka. Normal holatda tusha beradigan. Normal holatda tusha beradigan va do'stlar, o'sha nima deydi, 1 so'm pulni topib qiynalib yurgan akamiz 5 millionga xaladinlik, 10 millionga televizor, pilisoz, minisoz bir lahzada kuyib qolmasligini oldini olish uchun sizlarga mana xudo xolasa arzimagan pul desak ham bo'laveradi, xuddi shunaqa apparatlarni taklif qilamiz. O'tgan safar videoyimizda aka beravering. Qanaqa savollar bo'lsa, sizga uje obunachilarimiz telefon qilgan ekan, nimalarni so'rashgan, xuddi shunaqa savollarga hozir birato'la javob berib o'tib ketasiz. Avvalambor assalomu alaykum, Mahmudjon, sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Obunachilaringizga ham alangali salom. O'tgan safargi videoyimizda ozgina biz tomonimizdan o'tganmi yoki odamlar tushunmay qolgan holatlari bo'pti, telefon qilib tushuntirishlarini iltimos qilib so'rashdi. Xo'p, bugungi asosiy videoyimizdan maqsadimiz lokatsiyamiz, ya'ni bizda asosan skladda bo'ladi narsalarimiz. Ko'pchilik do'kondan kelib olib ketgani qulayroq, boshqa deyishdi. O'zimizga yaqin atrofdagi marhamat asaka va Farg'ona, Marg'ilon shuni singari. Bularga lokatsiya ko'rsatib bitta ko'chaga chiqib aytib, takroz do'stlar, mana sizlarga men yerda domlar qurilishi bo'layapti ekan, topishinglar oson bo'ladi do'stlar. Shu yerda hozir sizlarga ko'rsatamiz. Bu tomondan kelganda qaysi tomon do'stlar? O'ng tomondan kelganda qaysi tomon? Xo'p, biz mikrorayondamiz. Aha. Issiqlayman bu tomondan kelganingizda, issiqlik manbai Maloshi tomondan kelganda, shunda yo'lni bo'yida Violetta shirinliklari oldida qurilish xo'jalik mollari. Violetta shirinliklari. Aha. Bu tomondan kelganda oxlaylaydi, svetofordan kirib kelinadi. Aha. Kirib kelganda 50-chi maktabdan o'tgandan keyin yangi qurilish yo'l bo'lyapti. Ha, do'stlar. Shu qurilishlarning ro'parasida xo'jalik mollar do'konimiz. Talabgor xo'jalik mollari deb konkret qilaman. O'zbekiston Respublikasining bayroqlarini ilib qo'ygan ekanlarimiz, bemalol akalar kelib ko'rib, shu yerni o'zidan do'stlar, aytib o'tilgandek, tanlab, shu yerda ko'rishib, xarid qilib ketsangiz bo'laveradi. Muammosi yo'q, do'stlar. Hozir sizlarga yana ham to'liq ma'lumot beraman akalar. Eng qizig'i do'stlar, apparatlarimiz, aka, bu apparatlar o'zi qayerdan kelgan sizlar? Xitoydan original Sia zavodidan hamkorlik chiqariladi. O'zimiz uchun bu asosan o'zi Yevropa uchun yoki Dubay uchun chiqariladi. Shuni zakazlar qilib, shu именно shu seriyasini olamiz. Bu arzon seriyasi emas, bu o'ziga yarasha sinovdan o'tgan va puliga arziydigan narsa. Sıraz pullarını aytib o'taylik videoda boshida, sababki videoyimiz ozgina cho'zilib qolsa odamlar narxlarini eshitmay qolyapti ekan yoki eslaridan chiqib qolyapti. Xo'p, biz chegirma e'lon qilgan edik o'tgan safargi nimamiz. Yangi partiyamiz kirib keldi. Yangi partiyamizda ham Ramazon ichi o'sha eski narxda qo'limizdan kelgancha skidka qilib berishdik, niyat qildik. Xo'p, 15 dollarimiz 45 dan ko'tariladi, 15 dollarimiz 250 dollardan chegirma asosida optim narxidagini donaga ham beryapmiz. 20 liglarini 310 dollardan optim narxida donaga ham dastavka qilib beramiz shahar bo'ylab. Viloyatlarda ham shuni ham telefon qilsa kelishib olamiz. Imkon qadar viloyatga ham dastavkani bekarga qilishlikni harakatini qilyapmiz. Tushunarli. Hozir qarang aka, 15 likdan nima farqi bor, 20 likdan nima farqi bor? Shuni ham tushuntirib qo'ysiz. 15 ligimiz bilan 20 ligimiz farqi, bu yerda kilovat deyiladi. Kilovat potrebleniya, ya'ni yuzdagi elektr jihozlaringizdan kelib chiqib hisob kitobi chiqadi. Misoldan yuzda xolodilnik, konditsioner yo plita shunga o'xshash narsalar bo'lsa, hisob kitob qiladigan bo'lsangiz 15 yoki 10 ga bormashi mumkin. Ularga 10, 15 larimiz juda ma'qul tushadi normal bo'yicha.
Undan kattaroq xonadonlar bo'ladigan bo'lsa, 2 etajli uylarimiz bor, yoki elektr jihozlari o'ta ko'p klientlarimizga 20ligini tavsiya qilamiz. Tushunarli. Kilovatlarda farqi bor, ichi hamma yo'g'i tuzilish, hamma yo'g'i bir xil bir xil. Kilovatlarda farqi bor. Aka buni ko'pchilik so'raydi. Bu Xitoyda mahsulot ekan, aka shu kafolatlari qanaqa bo'ladi, qanaqa holatlarda ishlatish kerak, shunday ma'lumot beryapsiz. Xo'p, Xitoyda narsasi to'g'ri, lekin hali ko'pchilik Xitoyda narsasi deganda negativ holatda tushunadi, lekin O'zbekistonda asosiy ko'p narsa Xitoy mahsulotlar. Xitoy bo'lganda ham shu zavodimiz mana pechatlar zavodlarimiz, Rossiya zavodlari, shu zavodlar tepada plombalari ham bor, qaysi chislo chiqqan pechatlariga doir turadi bu. Bu original zavod. Bu padelka emas yoki qo'lda terlar. Xitoyda ham sexlari bo'ladi-da. 2 xil, 3 xil va pozitsiya bo'ladi ularning ham variantlari bo'ladi. Bu original haqiqiy Xitoyda zavodi. Xo'p, bularga 6 oy servis xizmat qilib, garantiya beryapmiz. Tushunarli. Lekin sinovdan ko'pchilikda mana o'tyapti. 4 yil, 3 yil, 4 yildan beri ishlatayotganlar bor. Hozirga doir telefon qilib, boshqa mahsulotlarimizni ham so'rashadi. O'zini oxlagan, ishonchdan o'tgan. Bu Xitoy bo'lib bir haliga anaqa emas, negativ fikr bildiradigan narsa emas. Bu juda ham o'zini oxlaydigan yaxshi. Buni og'irligi qanaqa bo'ladi aka buni? Og'irligimiz bularniki 30 kilo, o'rtacha 30 kilo, 25 kilo kilovatiga qarab, ya'niki 15 kilovatimiz ozgina yengilroq, 28 shuni atrofida chiqadi. Gavdasiga nisbatan demak og'ir bo'ladi ekan, aka bu. Bu yaxshi narsa, o'zi og'ir bo'ladi. Bu tok bilan ishlagan uchun, bu haligi qizib ketmasligi uchun boshqalar. Keyin ko'pchilik so'rayapti, bu relelimi yoki laternimi deyapti. Bu nimiz? Releni, releni stabilizator. Yangi model 45 dan ko'tarib beradi. Eski modellarimiz 90 edi. Hozir bular yangilandi, 45 dan ko'tarib beradi. 280 bilan 45 o'rtasida ishlab diapazonda ishlaydi. Keyin yana aka kommentariyaga ko'zim tushib qopti, bitta aka so'rabdi. Qarang Mahmudjon deyapti, bu tok ko'paysa ozaytirishi mumkin, lekin oz tokni qanaqa qilib ko'paytirib beradi deganga nima deymiz aka? Xo'p, endi mana shu yerda ham aniqlik kirgizamiz. Bu stabilizator, bu o'zidan tok ishlab chiqarmaydi. Bu istochnikingizdan, ya'ni transformatoringizdagi potokdagi kelayotgan tokni sizga oqimini tezlashtirib beradi, ya'ni ko'paytirib tortib beradi. Tortib beradi. Tortib beradi. Xuddi shunaqa. Tushunarli. Xo'p. Yana kommentariyada ko'zimiz tushganlar kashi so'rab noaniqlik bo'lyapti, asha ko'pchilik tushunmayapti-da. Bu narsa o'zidan tok ishlab chiqarmaydi. Hurmatli obunachilar, bu narsa o'zingizning istochnikingizdagi tokni normal holatda tortib bera oladigan narsa. Ya'ni постоянный потокдагi tokingizni tortib beradi. Potok istochnikda o'zida yo'q bo'lsa, bu narsa o'zidan tok ishlab chiqarmaydi. Endi mana ba'zi transformator joy mahallali joylarimiz bo'ladi, abonenti ko'p bo'ladi. Simlar ko'pligini hisobiga anaqa patogimiz sekinlashib qoladi-da. Shu patoglarga bu narsa normal holat tokni normal qilib, yuzdagi kerakli potrebleniyangizga yetkazib beradi. Tushunarli. Do'stlar, bu kelayotgan ko'p tokni normal holatga keltirib beradi, yoki uyingizda lampochkangiz xira bo'lib, tokingiz oz bo'lsa, o'shani haligi dehqonchasiga qilib tushuntiradigan bo'lsak, hozirgi kunda hamma qishda nima qo'yadi? Gazni ko'paytirishdan tortar qo'yadi, do'stlar. Xuddi tortardi, svet kirgan, do'stlar. Shuning uchun bemalol murojaat qilsalar bo'laveradi. Buni o'rnatish qanaqa bo'ladi aka, o'rnatish jarayoni? O'rnatish, xo'p, bularimizni o'rnatishcha qiyin emas, lekin imkon qadar sertifikatsiyani elektriklarimiz qo'ygani yaxshi. Xo'p, bu yerda komplektimizda nimalar kiradi? Komplektimizda o'zini nimalari bor? Klemmalari bor, podключение uchun, kerakli kabel uchun, orqasida devorlarga ilishimiz uchun kripleniyalari bor. Bu dvoynoy anaqa universal, xohlasangiz yerga qo'ysangiz bo'ladi, o'zini oyoqlari bilan. Xohlasangiz devorga shuni yordamida ilib turib, osib qo'ysangiz, bemalol o'zini ko'taradi, oyoq tagida xalaqit qilmaslik uchun o'ylab topilgan narsa. Hurmatli akalarim, menimcha hammalarga foydali narsa, sababi magazini borga ham kerak, bu ishlab chiqarishi borga ham kerak, trikotaji borga ham kerak, do'stlar, oddiy kompyuter xonasi borga ham bu narsa kerak. Plus do'stlar, uyda o'zingiz o'sha haladenli televizor, qimmat-qimmat konditsionerlari borlarga ham kerak, do'stlar. Bemalol buni, masalan, biznesmenlar oladi deyish yo'q, oddiy xalq ham olib,
yaxshi ko'ngil ishlatsanglar bo'ladi. Zato bir lahza deganda do'stlar 10 million, 15 million narsalar kuyib qolishini oldini oladi jigarlar. Xuddi shunday katta chiqimlarda oldini oladigan narsa. Hatto o'zimizni ham boshimizdan o'tgan shu narsa bilan shug'ullanamiz, lekin uyimizga qo'ymagan ekanmiz vaqtida. Bir to'kimiz katta nimada o'ynab, xolodilnik o'sha vaqtda televizor bilan kir moshini ishlab turgan bo'lgan, xolodilnigi kuyib ketdi. Televizor kuydi. Kir moshinani tuzatirdik-ku, lekin u ham normal suvga tushdi. Shundan keyin o'zimiz ham o'zimizni uyga ham qo'yib ishlatyapmiz va katta farqi yordami bor ekan bu narsa. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilinglar, ekranda nomerlar qoldiraman akalar. Albatta videoga like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa aka bu dastavka xizmatlarini so'raganlar. Dastavka xizmatlari hozir o'zimiz Andijon shahri bo'ylab bepul. Viloyatlarga ham ko'p zakazlar juda ko'p bo'lyapti. Shuni hisobiga hozir transport anaqalari bilan kelishyapmiz. Inshaalloh ulardan ham bekarga qilishlikni harakat qilamiz. Keyin yana bir narsa, safarda ko'pchiligi yurgan akalarimiz o'zi uyda yo'q bo'lganlar. Safarda turib, biz aytsak, uyimizga jo'natib bera olasizmi, elektrik top bera olasizmi degan masalalarda telefon qilib aloqaga chiqishyapti. Juda ko'pini nimalarini, so'rovlarini qondirdik. Telefon muammo emas, ularni chiqarib olishimiz. Dastavka qilib olib beriladi. Elektrikni ham topib beramiz imkon qadar o'zingiz tumaningizdan. Xullas olib qo'yib ishlatib o'zingiz baho berasiz kommentariyada kutib qolamiz. Olganlar bo'lsa kommentariyada yaxshi izohlaringizni kutib qolamiz. Do'stlar, xuddi shu apparatdan olib ishlatayotganlar bo'lsa bemalol kommentariyada yozinglar do'stlar. Borini yozinglar. Odamlar unga qarab bemalol nima qilaveradi. Xudo xolasa nalichida ko'p aka bu apparatlar. Xo'p, yangi partiyamiz kirib keldi. O'zi aksiya bo'yicha qolganlarimiz juda ham oz qoldi, lekin Ramazon oyi ichi inshaalloh o'sha eski narxida, ya'ni aksiya narxida qilib beramiz xudo xolasa. Gap yo'q. Do'stlar, telefon qilinglar, Mahmudjon kanalidan oldin desizlar, chiroyli qilib sizlarga skidkalar bilan qilib beradi. Bemalol ushbu apparatni olib, yaxshi kunlarga foydalansanglar bo'ladi dedi. Bosurasi. Menimcha foydali video bo'ldi hammalarga kelar. Albatta ijobiy fikrlarni qoldirib qo'yasizlar akalar. Ha, bu lokatsiyamizga keladigan bo'lsanglar, agar lokatsiyamizni ko'rsatib o'tdik. Lokatsiyamizda Azamjon aka deb akamiz bo'ladi. O'zimizni do'kon hamkorimiz. Bu yerda bundan boshqa o'zingizlarga kerakli qulay idish tizimi, xo'jalik mollarida kerak bo'ladigan barcha buyumlarni topishingiz mumkin. Gap yo'q. Bu ham arzon narxlarda imkon qadar kelishtirib beramiz. Akalar, bemalol kelinglar, hamma narsa bor, yo'q narsani o'zi yo'q, xullas topiladi, muammosi yo'q. Telefon qilinglar, akalarimiz xolos dastavkalari bilan kerak bo'lsa olib borib o'rgatib, nimani qayerga suqishni ham dastkanalni tushuntirishga harakat qiladi imkon qadar do'stlar. O'zlaringiz tutqilar, yaxshi videolarda keyingi videoda ko'rishish nasib qilsin, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Aka, sizga ham rahmat katta. Shukr, tinch bo'ling.